Germaniya poytaxti Berlin shahrida O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan O'zbekistonning arxeologik xazinalari Makedoniyalik Iskandardan to Kushonlar sulolasigacha nomli yangi ko'rgazma loyihasi taqdim etiladi. Arxeologik topilmalarga bag'ishlangan va eramizdan avvalgi 4-asrning 2-yarmida Makedoniyalik Iskandar hukmronligidan to milodiy 4-asrdagi Kushonlar hukmronligining oxirigacha bo'lgan davrni qamrab oluvchi ko'rgazma ikki maskanda Berlindagi James Simon galereyasi hamda yangi muzeyda tashkil etiladi. O'zbekistonning arxeologik xazinalari Makedoniyalik Iskandardan to Kushonlar sulolasigacha ko'rgazmasi 2023 yılının 4. mayıdan 2024 yılının 14. yanvarına kadar devam etti. 2019 yılı Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier davlat tashrifi bilan Toshkentga kelgan edi. Tashrif davomida O'zbekiston va Germaniya prezidentlari mamnuniyat bilan madaniy aloqalarni yanada rivojlantirish tashabbusini qo'llab-quvvatlashga kelishib olishdi. Hamkorlikdan ko'zlangan muhim tomonlardan biri ko'rgazmalar o'tkazish edi va bu tashabbusga ayni kunlarda tayyorgarlik ishlari davom etmoqda. Bu boradagi muzokaralar biroz avval aniqrog'i 2018 yil oxirida Berlinda tarixiy buyumlarni yig'ish va buning uchun fondlar tuzish ishlari bilan boshlangan edi. Keyinchalik ikki tomonlama hamkorlikda bu loyihani rivojlantirsak, qanday yutuqlarni qo'lga kiritishimiz mumkin degan fikrlar o'rtaga tashlandi. O'zimiz uchun birinchi savol sifatida ko'rgazma o'tkazadigan bo'lsak, materiallar va buyumlarni qayerdan olamiz degan savolni qo'ydik. Shu o'rinda yevropaliklar uchun bu o'lkalar to'g'risida dastlabki ma'lumotlar miloddan avvalgi davrda Aleksandr Makedonskiyning kelishidan ma'lum. Kushon imperiyasidan qolgan buyumlar va buddaviylik diniga oid tarixiy ashyolarni topishda O'zbekistonga suyanish mumkin. Shu bois mazkur hamkorlikni boshladik. Ko'rgazmaning o'ziga xosligi shundaki, biz bundan juda faxrlanamiz. O'zbekiston tomonidan 300 ga yaqin buyumlar taqdim etildi. Bu narsalarni biz birinchi marta ko'rmoqdamiz. Negaki, necha yillar mobaynida mamlakat Germaniya uchun butun Yevropa uchun yopiq edi. Biz uchun ahamiyatli tomoni shuki, Aleksandr Makedonskiy davridagi buyumlar ko'rgazmasi o'tgan yili Surxondaryo viloyatida o'tkazildi. Bu juda katta yangilik bo'ldi, chunki unda boy ajoyib madaniy meroslar jamlangan. Ko'pchilik buddaviylik dinini Hindiston yoki Xitoydan boshlangan va ularga bog'liq deb o'ylashardi. Endi ma'lum bo'ldiki, bu madaniyat manbasi O'zbekiston ham ekanligini ko'rgazma isbotlab berdi. Buddistik madaniyat rivojida O'zbekiston beqiyos o'ringa ega. Bu ko'rgazma madaniy sohada yangi bosqichga yo'l ochib beradi deyishimiz mumkin. Undan tashqari O'zbekiston o'z madaniy merosini xorijda bir necha yil namoyish eta olish imkoniyatini taqdim etadi. Xolchayonda saqlanib qolgan madaniy meroslarni namoyishga qo'yish ko'pchilik uchun kutilmagan sovg'a deyish mumkin. Bu ko'rgazma Aleksandr Makedonskiy vaqtidan Kushon davrigacha bo'lgan vaqtni haqida bo'ladi. O'zbekistondan 284 ashyodan iborat bu ko'rgazma. U Samarqand, Buxoro, Toshkent, Nukus va Surxondaryo, Termizdan olib kelingan. Bu jarayonga biz bir yildan ziyod tayyorgarlik ko'rdik. Hamma kelgan ashyolarimiz bu yerda bir ko'rgazmani tashkil qilish bu bir murakkab jarayon. Hamma ashyolarimizni biz sug'urtalaganmiz. Ular nail to nail degan formula bo'yicha straxovka bo'lgan, ya'ni O'zbekistondagi muzeydan chiqib to O'zbekistondagi muzeygacha qaytganigacha straxovka ishlaydi. Undan tashqari Germaniya tomonidan go'z garantiya deyiladi. Ya'ni davlat tomonidan kafolat, ya'ni bu ashyolar albatta O'zbekistonga qaytib borishini nima bo'lmagandan bu ofitsial kafolatsiz hech qaysi ashyo O'zbekistondan chiqib ketish mumkin emas. Undan tashqari har bir muzey bu ikkita muzey bilan, ya'ni Berlin muzeylari bilan shartnoma imzolagan. Shunga xudo xohlasa bu ko'rgazma keyin yanvar oyigacha davom etib, umid qilamizki, juda ham ko'p turist, juda ham ko'p odamni o'ziga e'tiborini tortadi. Parijdagi ko'rgazmamiz 4-asrdan toki 16-asrgacha, eramizni 16-asrgacha bo'lgan davrni o'z ichiga olgandi, kattaroq davrni. Lekin bu yerda eramizdan oldingi 4-asrdan eramizning 4-asrgacha bo'lgan davrni oladi, lekin chuqurroq. Ya'niki u yerda asosiy ko'rsatkichlarni va asosiy muzey ashyolarini ko'rsatilgan bo'lsa, bu yerda makedoniyalik Aleksandr hamda Kushon imperiyasiga taalluqli
yana ham chuqurroq, detallniroq ko'rsatilgan muzey ashyolari va o'sha madaniy hayot. Eng o'sha mashhur nima endi hammasi ham-ku bizga misol uchun ценный, lekin o'sha ko'zga ko'ringan eksponatlardan buli albatta Bodhisattva, o'sha Dalvarsin tepadan topilgan Bodhisattvalar va Xalchayondan topilgan o'sha shahzoda haykallari hamda Dalvarsin tepadan topilgan klad o'sha tilla nimalari o'shalar hisoblanadi va undan boshqa ommaga hali ko'rsatilmagan juda ham ko'p muzey ashyolari mavjud. Parij ko'rgazmasidan albatta biz juda ko'p narsa kutgandik, lekin kutganimizdan ham ziyod bo'ldi. Ya'niki odamlar ko'p kishi O'zbekistonning madaniyatini, tarixini yana ham chuqurroq o'rganish deb o'ylayman. Chunki o'sha birinchi ochgan kunlarimiz aynan o'sha Buddha haykallari va İslom davriga oid bo'lgan juda ham noyob muzey ashyolarini ko'rsatganimizda birinchi tashrifchilarning fikri shunday bo'ldiki, nahotki O'zbekistonda, O'rta Osiyoda bunday tarixiy, madaniy yodgorliklar ham yoki madaniy sivilizatsiyalar ham mavjud bo'lgan deb so'rashdi qiziqib. Va kutilgan edi 100 ming yoki 150 ming tashrif buyuruvchilar deb, lekin tashrif ko'rgazma yakunidan so'ng 300 mingdan ortiq tashrif buyuruvchi bizni ko'rgazmamiz bilan tanishdi.